Men bilan hamfikr bo'ling. Har qanday biznesni harakati odamlarga vobasta, bog'liq. Reklama odamlar uchun qilinadi, mahsulotlar odamlar uchun ishlab chiqiladi, xizmatlar odamlar uchun qilinadi va biznesni o'zi odamlar yordami bilan harakatga keltiriladi. Bizlar bir-birimizsiz hech qachon yashay olmaymiz. Shuning uchun taklifni noto'g'ri tushunib qabul qilish kerak emas. Atrofimizdagi hamma narsa bizlar uchun, bizning xohishimiz va bizga kerakligi uchun. Qachon sizga komanda qo'lini uzatar ekan, hech kim sizdan daromad olish uchun intilayotgan yo'q. Hamma vaqt qanday qaror qabul qilish shaxsan sizga bog'liq. Xohlasangiz bizga hamroh bo'ling. Birga daromad qilamiz. O'zingiz uchun yangi qulayliklar oching va daromad olishni boshlang. Uyingizdan chiqmay. Buning uchun sizga nima kerak? Telefon, internet va xohishingiz bo'lishi kerak. Telegramga o'ting. Ссылка mening profilimda lotin harflari bilan yozilgan. Men bilan bog'laning.